O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2010-yildagi qaroriga asosan Ugam Chotqol Milliy tabiat bog'i tasarrufidagi Shovvoz soy o'rmon xo'jaligi yerlari O'zbekiston temir yo'llari kompaniyasiga temir yo'lchilar va ularning oila a'zolari, kompaniyaning xorijiy hamkorlari, mamlakatimiz aholisi va chet ellik sayyohlar uchun zamonaviy ekoturizm maskanini barpo etish va mavjud ekotizimni saqlab qolish maqsadida ajratilgan. Bu yerda 2011-yildan boshlab, ya'ni 10 yil davomida bosqichma-bosqich qurilish va bunyodkorlik ishlari olib borilgan. Barcha investitsiyalar temir yo'l kompaniyasining byudjetdan tashqari mablag'lari, jumladan daromadlari hisobidan amalga oshirilgan. O'tgan 10 yil davomida dam olish maskani qurilishiga sarflangan investitsiyalar hajmi 495 milliard so'mni tashkil etdi. Shu bilan bir qatorda milliy bog' hududida tabiat va hayvonot olamini saqlash va rivojlantirish uchun zarur infratuzilmalar yaratildi. Obyektgacha elektr tarmoqlari tortildi, avtomobil yo'li va kichik suv ombori barpo etildi. Ayni paytda O'zbekiston temir yo'llari aksionerlik jamiyati tasarrufidagi Nazarbek, Chimyon, Hojikent, Omonxona kabi dam olish maskanlari, shuningdek, Shovvoz soy majmuasi ham kompaniyada faoliyat yuritayotgan qariyb 90 ming temir yo'lchilar va aholimizga sifatli xizmatlarni ko'rsatib kelmoqda. Ushbu dam olish va sog'lomlashtirish maskanlarida O'zbekiston temir yo'llari aksionerlik jamiyati bilan shartnoma va yo'llanmalar asosida temir yo'lchilar bilan bir qatorda O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Administratsiyasi, Vazirlar Mahkamasi, turli vazirlik, idora va davlat tashkilotlari, mahalliy hokimliklar, shuningdek, respublikamiz aholisi va chet ellik investorlar, hamkorlar va sayyohlarga ekoturizm va ekstremal turizm, salomatlikni mustahkamlash va qayta tiklash xizmatlari ko'rsatib kelinmoqda. O'zbekiston temir yo'llari aksionerlik jamiyatining axborot tahliliy media markazi.